barchangizga assalomu alaykum bugun inshaalloh sizlarga корoleвский вitecка bitishni ko'rsatib beraman demak bitishni boshladik birinchi bo'lib andoza asosini tayyorlab olamiz yelka kengligimizni 2 ga bo'lib 1 sm qo'shgan holda belgilab olamiz menda 19 bo'ldi Old o'yindisi uchun 7 sm, old asos bo'lgani uchun yelka qiyaligiga 3 sm tushdim qo'ltiq o'yindisi uchun ko'krak aylanasini 4 ga bo'lib 3 sm ayirgan holda belgilab olamiz menda 19 sm bo'ldi endi yelka kengligi bilan to'g'ri holatda tushganda mana to'g'ri chiziq chizib olamiz mana shu joydan ko'krak aylanasini o'lchaymiz hech qanaqa chok haqqalarini qo'shmaymiz menda 90 santimetr edi to'rtga bo'lganimda yigirma ikki yarim santimetr bo'ldi belgilab oldim endi mana shu joydan belgacha bo'lgan masofamizni belgilab olamiz o'ttiz sakkiz santimetr edi ikki santimetr qo'shib 40 santimetrni belgilab oldim bel aylanasiga chok haqi qo'shmaymiz ammo vitichka uchun 3 santimetr qo'shib belgilab olamiz hozir yana ko'rsatib o'taman ko'krak uchigacha bo'lgan masofamiz 25 besh edi men 2 santimetr qo'shib 27 yetti santimetrni belgilab oldim va to'g'ri chiziq chizib oldim endi mana bu belgacha bo'lgan masofamizga belgilagan nuqtalarimizni ham mana to'g'ri chiziq bilan birlashtirib olamiz endi ikkalasini ikkala chizig'imizning orasini o'lchab necha santimetr bo'lsa pastga ham shuni o'lchaymiz endi ko'krak oralig'imiz 16 olti santimetredi ikkiga bo'lganimizda 8 bo'ladi 8 santimetrni belgilab olamiz mana shu o'rtadagi chizig'imiz ya'ni belgacha bo'lgan chizig'imizdan bir yarim santimetr u yoqqa bir yarim santimetr Manu, holedde, bu yoqqa belgilab belgilagan nuqtalarimiz bilan mana shu holatda birlashtirib chizib olamiz bu ko'ylagimizni vитichkasi mana shu holatda chizib oldim Yani edip, valamız, endi mana hozir yana ko'rsatib o'taman bel aylanasini mana shu buklov tarafdan o'lchashni boshlaymiz chiziqqacha to'xtatib ushlab olamiz mana endi vitichkani tashab, ushlagan joyimizdan yana davom ettirib belgilaganimizda mana 17,5 sm bo'ldi endi birlashtirib olamiz mana ko'krak uchigacha bo'lgan chizig'imiz mana mana shu joydan yon vitichкаni chizib olishimiz kerak bo'ladi endi bunda korolevskiy виточка chiqarish uchun ko'krak uchigacha olib kelamiz mana belgilab olgan bir yarim santimetrlarimizni maa mana shu holatda ko'krak uchigacha olib kelib birlashtiramiz kiyimimizni andozi asosi tayyor bo'ldi endi mana bu qo'ltiq o'yindiga tushgan joyimizdan nechi santimetr tushgan bo'lsak mana shu joydan taxminan uchdan ikki qismini belgilab olamiz menda o'n to'qqiz santimetr edi o'n ikki santimetr belgilab oldim endi mana bu ko'krak uchigacha bo'lgan nuqtamizdan oysimon qilib mana shu chiziqqa birlashtirishimiz kerak bo'ladi mana mana shu holatda birlashtirib olamiz endi mana shu joydan tepaga uh, 3-5 santimetr chiqib to'g'ri holatda qo'ltiqqacha tushgan joyimiz bilan birlashtirib qo'yamiz mana shu holatda oldi o'yindimizni ham chizib qo'yaman 14 to'rt santimetr pastga tushib oysimon shaklda andazamizni kesib olsak ham bo'ladi endi kesib olganimizdan keyin mana shu joyga yaxshilab e'tibor berib turasizlar mana bu yon tarafdan tushirgan vitichkamizni endi bu safar mana shu joygacha kesib tashlaymiz lekin mana bu uchini uzib olishimiz kerak emasmana burchakka olib kelgan holda kesib olamiz lekin uzib tashlamaymiz mana mana shu holatda qolish kerak mana kesib olganimizdan keyin hozir mana bu yon vitichkamizni kesib olganimizda ochiq bo'lib qoldi endi bir mana shu joyni bir biriga olib kelib mana yopishtirgan holatda bir biriga ulab yopishtirib qo'yishimiz kerak mana mana shu holatda Old asosimiz tayyor bo'ldi materialda bichayotganimizda chok haqlarini qo'shgan holatda chizib keyin kesib olishimiz kerak bo'ladi mana hozir tekislab ha, ko'rsatib o'taman mana ko'rib turganingizdek mana holatda bo'ladi Andaza bichayotganimizda chok haqlari qo'shib chalg'imaslik uchun chok haqi qo'shmasdan bichib olamiz va materialda bichayotganimizda chok haqi qo'shgan holda kesib olamiz oldi asosini tayyorlab olgandan keyin orqa asosimizni ham mana shu holatda chizib olishimiz kerak xuddi oldi kabi lekin vitichkamizni orasi oldida sakkiz santimetr belgilagandik orqa uchun 9 santimetr ya'ni 1 santimetr ko'proq belgilaymiz qo'ltiq o'yindiga tushgan joyimizdan necha santimetr bo'lsa o'shani 3 dan 2 qismini belgilab men 12 ikki santimetr belgiladim mana bu ko'krak uchi bilan oysimon shaklda lekin oldi kabi o'ta oysimon qilmaymiz sal burilgan holatda chizib olamiz bu yerdan ham 3 santimetr yoki 5 santimetr tepaga chiqib Qol qo'ltiqqacha tushgan joyimiz bilan birlashtirib chizib olamiz orqa asosimizda shundoq kesamiz va tikib olamiz chunki ko'krak ko'tarib turishi uchun yon vitichkani kesishimiz shartemas orqa asosimizni ham materialda bichayotganda chok haqlar qo'shib keyin kesamiz mana shu andozamiz asosida ko'ylak uzunligimizni xohlaganimizcha belgilab etak kengligini ham kengaytirib bichishimiz mumkin